Assalomu alaykum, Avtocentr подписчик lari. Yana kim Kia Sonet qidirib yurgan bo'lsa, eng full, eng последний versiyasi, xudo xohlasa, sotib olib qo'ydik. Mashinamiz 2025 yilda ishlab chiqarilgan, краска lari 100% toza, yumshoq balonlar yana top-toza qo'yilgan mashinamiz, aziz yurtdoshlar. Bu mashinamiz benzinda, salonlar ham yana аккуратный qarayib minilgan mashin, кожаный salon. 34 ming пробег o'zini halol yurganida turibdi, aziz yurtdoshlar. Ko'rishingiz mumkin, lyuklargacha bor. Kia Sonetimiz полный prestij varianti. Bu mashinani sizlarga, aziz yurtdoshlar, xudo xohlasa, 205 million so'm etib qo'yib beramiz. Naqd tushtir pula. Ikkilamchi kredit olaman deb yurganlar bo'lsa, 10 million so'm oldindan bankka to'lov bo'ladi. Notarius ГАИ uchun отдельный pul kelasizlar. Kime qiziqarli bo'lsa, manzilimiz Xonqa yo'li 9 oxiri Avtocentr salon.